Hammaga assalomu alaykum. Do'stlar, Stefan 25. Bilasizlarmi, do'stlar, man LG firmasining bitta narsasiga besh ketaman-da, qaranglar. Ikkita LG magnitofoni. Hozir ko'rsataman. Bu ham LG. Qarang. Ana. Bu ham LG. Endi qarang, bitta narsa qilaman. Ikkita magnitofonimga ham kaseta tiqaman. Ana, ikkitasi ham oldi. Ana qaranglar. Bitta pult. Bitta pult. Ikkoviga ham stopni bosaman, qarang. Ha, kelinglar. Ana bitta narsa qarab turinglar. Ana bitta narsaga qarab turinglar. Uzr, kulib yuboraman, qarab turinglar. Super. Bitta firmasi bir bo'lgani uchun bitta pult ikkoviga ham tushadi. LG firmasini mana shunday odatlariga men besh ketaman-da. Qarang, ana masalan qarab turing, ana pult. O'chirish masalan. Ikkovi ham o'chdi.